Nega kefirga ukrop solinman? Hozir shu haqida gaplashamiz. Juda ham oddiy mahsulot bilan qancha muammolarni hal qilib olsanglar bo'ladi-da. Bo'lmasam juda ham oddiy mahsulotlar. Mana shu ukropni kefirga aralashtirib har kuni kechqurun bir mahal ichishingiz sizlarni jig'ildon qaynashinglarni oldini oladi. O't tufayli dam bo'lishini oldini oladi. Bilasizlarmi, yuzingizdagi ugri toshayotgan bo'lsa, ugri toshishlarni oldini oladi. Tananglardagi toshmalar toshayotgan bo'lsa, toshmalar toshishini oldini oladi. Agar buni ichiga ozgina chesnon to'g'rab solsanglar, jigaringlarni tozalanishiga olib keladi. Yana bitta zo'r ma'lumot, buni ichida karbon degan moddasi bor, ya'ni tarkibida karbon degan moddasi bor. Bu karbon moddasi pochkada, ya'ni buyraklarda tosh paydo bo'lishini oldini oladi. Bilasizlar, chetroq viloyatlarda suvlar tuzli bo'ladi. Shu tuzli bo'lishining hisobiga tosh pochkada yig'ilishi juda ham tez bo'ladi. O'shaning uchun mana shu oddiy narsa mana kefirga oddiy ukrop qo'shib ichsanglar, tosh yig'ilishini oldini oladi. Harakat qilib har kuni bir mahal oson ichish. Menga obuna bo'linglar. Jig'ildoni ko'p qaynaydigan, o't tufayli dimlanadigan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmanglar. Salomat bo'lasizlar.